أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Bazı insanlar damlaga borib o'zini o'qitib keladi. Shu bizning dinimizda bormi? Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Kur'an'ın şifa bo'lishligi bu barcha ulamolarning ittifoqi bilan qat'iy, demak bir ruxsat berilgan ve qat'iy bir holatdir. Kur'an-ı Kerim şifa. Qalbga şifa, ruhga şifa, jasadga şifa, dardga şifa, insonning butun hayotiga şifa. Alloh subhanahu va taolo Isra surasida Merhamet kılıp aytadı ki, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Biz Kur'an'dan müminlerge şifa bo'ladigani ve müminlerge rahmet bo'ladiganini nazil kılamaz deb Allah Ta'ala merhamet kılıyor. Demek Kur'an hem şifa hem rahmet. Şifa bo'lishligini kalbimizge tasiri yukarıda aytib o'tdik. Başıda birinci savoldagi nimada Qur'on o'qiganda insonning qalbi demak o'zgarishi, badani titrashi, ko'zga yosh kelishligi u Qur'on qalbga shifo bo'lib boshlagani. Endi qalbga shifo bo'lishligi shu, ruhga shifo bo'lishi Qur'on o'qilganda yoki Qur'onni o'zi o'qiganida yoki birov o'qigan tinglanganida insonning ruhiyatida o'zgarishlar, ko'tarilishlar, ruhiyatda bir yaxshiliklar yuzaga keladi. Buni demak hamma ulamolar ittifoq qilishgan. Ammo badandagi, jasaddagi kasalliklarga shifo bo'lishi masalasida ham ayniqsa Hanafi ulamolaridan ko'pchilik Ibn Abidin rahmatullohi alayh alohida bu borada o'zlarini demak nimalarini oldinga surib aytganlarki, Qur'on ham badanga, ham ruhga, ham qalbga, hamma tomonlama shifo bo'ladi deganlar. Shu ma'noda demak Qur'onni shifo bo'lish maqsadida dam solinsa inshaalloh foyda bo'ladi. Bu qat'iy bu. Savolda so'ralganidek, hozir demak Qur'onni shu borada o'zimizga dam solsak bo'ladimi? Eng afzali kishi o'zi Qur'oni Karimni to'g'ri o'qiydigan bo'lib, o'ziga Qur'ondan ma'lum bir qismini o'qib dam solgani eng afzal amal. Butun dunyodagi eng zo'r odamlar Qur'on o'qib dam solsa ham kishi o'ziga dam solganchalik foyda bera olmaydi. Eng afzal amal shu. Ammo ikkinchi holat boshqa birovning oldiga borib ham dam soldirib, Qur'ondan dam soldirib o'ziga dam soldirishga ruxsat berilgan. Dam soldirish bo'yicha bir qancha shartlar bor. Bulardan bittasi Qur'on va sunnatga muvofiq holatda dam soldirilishi kerak. Dam soldirilgan, solinadigan narsada dam soluvchi ham, dam soldirilayotgan ham shu damni vosita, ya'ni menga dam soluvchida bu ta'sir egasi shu dam deb bilmasin. Balki Alloh subhanahu va taolo shu Qur'onni menga shifo qiladi. Bu dam soluvchining damini menga Alloh taolo sabab qiladi deb bilsin. Uni ta'sir egasi deb bilib qo'ymaslik kerak. Mana shu narsaga e'tibor qilishlik lozim bo'ladi. Demak, dam solish shariatimizda bor, bunga ruxsat berilgan. Allohu a'lam bissawob. A'udzu billahi minash shaytonir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.